Video boshlamasidan oldin Raya qizcha kanaliga obuna bo'lib qo'yasizlar. Bu kanalda ancha qiziq videolar chiqadi. Buning maqsadi 200 ta obunachi. Mana shu kanalga o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Kommentariyaga ссылка qoldirganman. Biz videoga ketdik. Buning maqsadi 200 ta bo'lish. Bunga 200 ta qilishga tezroq yordam beringlar. Blokni taxmin qil. Akovirmich bilan men 3-1-2 hisobida yutdim. Va obunachilar 29-mart kuni qo'yilgan ekan. Bugun sana esa 26-aprel. Hello YouTube ahli, sizlar bilan men Zo'qshoqmich. Bugungi videomizda obunachilar 4 haftadan beri video chiqmagan, o'ziga yarasha sabablari bor va bizada egizaklar degan videoning 2-qismini olamiz. Oybek Mech, salomlashib qo'ying. Salom obunachilar, salom, men Oybek Mech bo'laman, lekin ismim Husan. Hammaning esa Hasan. Bizlar endi Husan videosi, Hasan Husan videosining 2-qismini olamiz. Videoga like, obuna tugmachasini bosib qo'ying. Video boshlandi. Qani Husan. Surdugimni. O'tgan safarini bo'luvdi. Bizlar nima urushuvdi, haydovdi. Bile, bu bizlar uyimizga borligini hech kim bilmaydi. Nima qilamiz, do'stim? Demayman, uka, nima qilamiz? Husan, nima qilamiz? Bilmasak. Ketdik, Husan, ketamiz. Asta ketish kerak, Husan. Ovqating bormi? Yemak istekim yo'q-ku. Ko'proq ol. O'zingda olma. Asta qarang. Yo'q, odam bor ekan. Uy orqasidan qochmasak bo'lmaydi. Hozir men bittagina qaray qani. Obunachilar, Raya qizcha kanaliga обязательно obuna bo'lib qo'yinglar. 300 ta bo'lish. 200 ta bo'lish kerak. Va biz qizlarni ham reklama qilamiz. Kommentariyaga yozib ketinglar. Hech kim yo'q ekan. Yo'q. Yo'q dedim-ku. Qattiqroq gapirib baribir g'alayki. Obunachilar kommentariyaga yozinglar. Sen bu nima qilyapsan? Yo'q, ko'rib qoldi. O'rnak oldi. Yo'q, tushib ketdim. Oyog'im. Husan, qochma, qochma. Husan, to'xta, to'xta, to'xta. Yo'q, asta chiqish kerak. Asta chiq. Bo'ldi, qishloqdan uzoqlashganmiz, qattiqroq gapir. Voh, yaxshi ham lafatga olib olgan ekanman. Akangning kallasi ishlaydi. Qishloqlar kelyapti. Yoshin, yoshin, yoshin. Obunachilar, yo'q, qishloqqa. Bag'dan o't. Husan. Qishloqni urib keladi. Hali etingda. Короче, aka uka qitmirlar. Anchadan beri video chiqmayapti. Конечно, sababi bor. Buning sababi esa like kam, obuna ham kam. Obunachi. Obunachilar kommentariyaga yozib ketinglar. Uka, sen 1 yoshligingdan palakat bo'lib tug'ilganingni ayam bilar edi. Ayam ketgan Toshkentga. Bebe, bebe, iPhone 7 bergan sizga. Menga esa hali Nokia. Tintamang telefon yo'q-ku. Nima bilan deding? Yizon tayyor. Bo'ldi, uka, ketdik. Uka, o'zimizga yashirin bunker bor mana bu yerga. Ya bunker emas, poxoy, uka, ke. Uka. Kuting qichyapti, baqa ke deyapman men senga. Kir. Yoki merlardan kechirim so'raymizmi? Merlardan kechirim so'raymiz. Ketdik, so'raymiz. Давай, let's go. Qattiqroq gapiraver. Давай. Qishloqqa qaytdi. Qishloqmi? Arqamdan yursang kam bo'lmaysan deganman. Gala. Uka, sen qayerdan o'rganyapsan? Uka, sansirama, sizlar qishloqlardan. Pashvolar. Kechirim so'rab 1-2 so'm beramizmi? Bugun bolalar biz mahallamizga futbol ketamiz. Biz aytinglar yutsin, yutsin. 11-1 ga yutaylik. Men 11 birga xo'rlaganman men. Yo'q, qornim juda ochgan. Uyga kir, birpas dam olaylik va Merga pul beramiz keyin. Mer bizni kechirim so'rash uchun pul ol. Qani pul? Menga bor. Nechta? Bir stak o'nab. Merni olib boramizki. Mer ko'tigacha beraman. Uraman mer. Salom Mer. Alaykum assalom. Qayerga ketib qolding? Biz ana biz shu aylanishga ketuvdik Husan bilan. Qansiz? Vatta. Husan bilan aylanishga ketuvdik. Shunga ana uzr, siz manbiga sizga kechirim so'rash uchun pul qoldirdik. Pastdagi sandiqqa. Mana. Kechiring Mer, sizni odamlaringiz o'ldiruvdik. Bittasini, bittasini. Hammanglar solib qo'yinglar. Na bil. Tentak bittadi, bittasi o'ldirganing bilmaydi. Ketdik asta. Bil, bu bizlarni qishloq. Nima chekyapsizlar? Yo'q. Chakinglar, kerak narsa. Amirga o'xshab ketgan. Husan, sen nima? Kartoshka oldim bitta. Husan, sen o'g'ri ekansan-ki. Kartoshka oldim. Biz o'g'irlikdan qamaluvdik-ku, Husan o'zi. Biz o'g'irlikdan qochuvdik. Bitta pul oldim. Hatto bu Husan o'g'ri deb kommentariy yozib ketinglar. Yozsanglar yirtaman. Qanaqa videolar obunachilar, shuni ham kommentariy yozinglar. Husan mana shundan tuxum chiqar. Qara otdim Husan. Husan chiqar. Husan biting yumabsan-ki. Yo'q, chiqdi. Yo, bu tovuqni o'zi, bu mabog'dan kelib qoldi. Tovuqqa don berish yo'q. Da, deb don qidirsam, men bu o'ldirib o'tiribdi tovuqni. Negalarni? Ke. Ne kirib ketdik. O'zimiz yashirib bunkercha quramizmi? Ikkara chuqurmayman. Yo, achaf, nigger, bola obunachilar, nega men videolarimni ko'rib like bosmaysizlar? Nega dediki, obunachilar, kommentariy yozib ketinglar, qanaqa video olay? Shuni kommentariy yozib ketishlaringni iltimos qilib qolardim. Va video chiqishiga motivatsiya bo'laman, chunki beri video chiqmagani sababini aytgandirman, to'g'rimi? Aytdim yoki yo'q? Bilmasam. Aytganim sababi bizlar futbol o'ynadik va bizlar yutqazib qo'ydik. Maktabdan pul yig'ib futbol o'ynadik, shunga tayyorgarliklar va mashqlar hammasi ish bermadi va biz yutqazdik. Shuning uchun anchadan beri video chiqmay sokin xafa bo'lib qoldik. Amibek mahallaga ham yutqazdik. Mahallaga yutdik. Ha, bir marta yutqazdikki. 2-1ga qolgan yutdik. Biz mahallani birimiz Husan bilan, ya'ni haqiqatga Oybek Mech ismi. Biz mahallada Minecraft bo'yicha men 1, Oybek 2, Shohrux 3. Shohrux bot-u. Sotib ketdi biza. Kommentariy Shohrux Mech bot yozib ketinglar, chunki Shohrux bilan video chiqmaydi. Aytgancha kommentariy yozib ketinglar, sizlarga qaysi kim bilan video olgani ma'qulroq. Nima qilamiz Husan? Husanagin istam. Amnagin istam. Amniyalar. Obunachilar bizni obodonlashtirish ishidan qilyapmiz. Qanaqa yo'lcha qilyapti. Mana obunachilar. Uxlaymiz. Tirdingda, tirda. Agorotimiz hali o'smayapti. Sekin-sekin o'syapti agorot. Sokinlik mana. Sandiqlarimizga esa ancha yeyishga narsalarimiz bor. Mana sandiq to'la narsa ekan. Billa, unaqalar ko'p. Men o'g'irlaganman. Shu o'g'irlangan uchun qamalgan. Qamalgan deyapman, ketilgan. Mana bu ham o'ldi. O'diga aytib kelaman. Akam, qansan? Aytma, tentak, men o'zi o'lib bo'lgan bo'lsa, qanday aytasan? Mana Mir. Mir, akam, o'nang isha qo'ydi. Ana, o'nta qishloqni o'ldir. Ben uni qabataman. Hozirgina meni oldimgacha. Sotqin. Muxoy, muxoy, Chevrolet, daxoy. Bo'lmi, brat. Sotil. Mana shu teshikchaga o'tiribman. Ya. Sakra. 3ga 4 sanaymiz, sakraymiz. 1 1 2 3. Bir kishi o'lishi kerak. Kim o'ladi? Amma bak chetga o'tib tur, chetga o'tib tur, chetga o'tib tur. Chiq. Sen sotqin ekansan. Senga qancha yaxshilik qilsa shuncha yomon. Qo'y, mo'y, Chevrolet, daxoy, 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 Chevroletim ham daxoy, pulim ham daxoy. Kallam. Yo. Cheaterman-da, obunachilar. Uxlayman. Obunachilar, videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Videoga chiqishga motivatsiyalar ko'p bo'ladi. To'g'ri. Yo, men noto'g'ri gapirganman. Ya, buni qanday o'g'irlab kelding endi? Hozir aka magazin qarayman. Ey! Zo'r. Nima qilding? To'g'ri, yala. Video pauza emas. Yala, yulqa. Obunachilar nima qilib qo'ydi bu? Bitta obunachimiz kommentariyaga uy quringlar, video quring deb yozuvdi. Mani sizlarga uy qurib beraman hozir. Dabba. Uy quramiz obunachilar. Kommentariya. Mana bitta mazgibchi. Yo'q, ag'arotim qilyapti. Kommentariyaga yozgan ekan bir qiz bolami? Yana uy quring deb yozgan ekan. Zo'xshomich uy quring ikkinchi qismida deb yozgan ekan va bittasi ikkinchi qismi chiqsin deb yozgan ekan. Va men bittasini shartini bajaryapman, mana uy quryapman. Qanaqa aqlliman. Hamma kommentlarni o'qiyman. Ana uyga o'tibdi agorotini. Senga shu chichib qo'ygan. Chichiraman sen. Uy shunaqa basharangday buzilayotibdi ko'rsang. Hech narsaga o'xshamaydi. Men hozir blok olib kelganman, qara. Toshkentning blogi. Toshkentni bo'ladimi? Uni bo'ladimi? To'g'rilaman bilmayman. Hamma bilasan deyapman. Hey, ey. Obunachilar kommentariyaga 10 balik sistemada uyga boqib yurib ketinglar. Yo'l beringlar, obunachilar. Ya nur bermanglar. Ma. Ha. Obunachilar mana endi uyni bittasi uyni quring degan ekan, mana uyni qurdik. Endi yana yozib ketinglar. Creeper yordam berdi uy qurishga. Gapir, qo'shiq aytmada. Beşimdeki tush ming edi, kallamdagi qon. Bildim, obunachilar. Balasaman, Bu qora maska tentak. Balasaman, balasaman, balasaman. Mani mashhur Berdana, Berdana, Berdana. Ya. Mana shuni darsi. Endi merga ayt. Shu merga ayt, merni o'ldirgani. Amir daryo bo'yiga sokin tu sevgilisi tashlab ketibdi merni. Tentak, obunachilar keyingi videoda Oybek Mishining to'yi. To'yga o'tinglar. Mir. Akangni, akangni sotdik. Sokin tuz. Ya, ya uyat uka. Birovni xotini bilan zapal qilishga uyalmaysanmi? Qo'rqdim, xotini. Og'zigacha. Balik sistemada nech qoldirasizlar uyga? Zo'rcha. Xayr, obunachilar, sizlar bilan Zo'xshomich. Bugun Bugungi videomiz tugadi. Oybek mech xayrlashib qo'y. Xayr obunachilar, sizlar Oybek necha videoga obuna tugmachasini bosib qo'yinglar. Xayr. Xayr. Keyingi videoda nima bo'lishini yozib ketinglar.